Chekka qishloqlarning birida bir boy yashardi. Uning boyligi shu qadar ko'p ediki, minglab qo'y-qo'zilar, son-sanoqsiz tuyalari va mollari bor edi. Lekin afsuski, befarzand edi. Oradan yillar o'tib, boy o'lim to'shagida yotib qoldi. U shuncha boylikni kimga tashlab ketishni bilmasdi. Boy o'ylab-o'ylab bir qarorga keldi. Butun qishloq ahlini chaqirib, men o'lganimdan so'ng kimki birinchi kun men bilan bir kecha qabrda yotsa, barcha boyligimni o'sha odamga meros qoldiraman, dedi boy. Bu gapni eshitgan qishloq odamlari orasida g'alag'ovur boshlandi. Lekin hech kim bu taklifga rozi bo'lmadi. Ertasi kun boyning joni uzildi. Boyning murdasi bilan qabrda yotishga hech kim ko'nmadi. Axir bir cho'pon bunga rozi bo'ldi. Bechora cho'pon shunchalik kambag'al ediki, bir dona qari eshagidan boshqa hech vaqosi yo'q edi. Boyni qabristonga olib kelishdi va cho'pon bilan birga qabrga ko'mishdi. Cho'pon dimiqib o'lmasin deb qabrda kichkinagina teshik qoldirishdi. Odamlar tarqaldi. Zimziyo qabr. Cho'pon qo'rquvdan dong qotib qolgandi. Bechora nima qilsin? Ertalabgacha chidab o'tirsa, boyning barcha mol-mulki uniki bo'ladi. Cho'pon shularni o'ylab sabr qildi. Bir payt qabr birdan yorishib ketdi va ikkita farishta paydo bo'ldi. Oldin kimni so'roq qilamiz? So'radi birinchi farishta. Avval tirigini, o'lik hech qayoqqa qochib ketmaydi, dedi ikkinchi farishta. Shunday qilib farishtalar cho'ponni qattiq so'roq qila boshladi. Kambag'al cho'pon hayoti davomida qilgan barcha ishlariga javob berdi. Cho'ponni birgina eshagidan boshqa narsasi yo'qligi uchun farishtalar faqat eshak haqida so'roq savol qilishdi. Cho'pon eshakka yomon munosabatda bo'lgani, vaqtida suv berib to'ydirmagani uchun boshiga bir necha bor gurzi kelib tushdi. Eshak yurmay injiqlik qilganda, eshakning ketiga tikan sanchgani uchun ham farishtalar cho'ponni azobladi. Nihoyat tong otdi. Qishloq ahli chala o'lik cho'ponni qabrdan tortib olishdi. Cho'pon o'ziga kelgach, odamlar uni bir kechada erishgan katta boylik bilan tabriklay boshladi. Buni ko'rgan cho'pon asta o'rnidan turdi-da, "Menga hech narsa kerak emas," deb baqirdi u. Cho'ponning bu gapidan odamlar hayron bo'lishdi. "Nega?" so'rashdi ular. Cho'pon xomush bosh egib, "Qabrda bitta qari eshagim uchun javob bera olmadim. Ertalabgacha qiynashdi. Buncha qo'y mol, tuyalar uchun qanday javob beraman?" dedi qo'l siltab va eshagiga minib jo'nab ketdi.